Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan yana telekanalimiz xazinasidan joy olgan javohirlar orqali sog'inch sohili bo'ylab sayohatga chiqamiz. Ko'rsatuvimiz avvalida boshlovchi imiji uchun har qanday uslubdagi ayolga maftunkor liboslar taqdim etuvchi Ozoda butikka minnatdorlik bildiramiz. Biz O'zbekiston radiosidamiz. Bu dargoh qanchadan qancha iqtidorlilar ijodiga guvoh bo'lmagan deysiz. Shu devorlarning, yo'laklarning, studiyalarning tili bo'lganda aytar edi. Biz O'zbekiston radiosining oltin xazinasi hisoblanmoq arxivga boramiz. Bugungi ko'rsatuvimiz shu haqda. Yillar. O'zbekistonda radio stansiyalarining barpo etilish davri 1928-1940 yillar. Ilk radio eshitirishlarining efirga uzatilish davri 1941-1945 yillar. Radio orqali 2. jahon urushi ma'lumotlarining berilishi 1945-yildan keyin davr siyosati aks etgan. 1947-yil 1-sentyabrdan boshlab Toshkentdan chet ellarga radio eshitirishlar deb nomlangan xalqaro radio kanal o'z ishini boshlagan. Keyingi yillar mamlakat bo'yicha izlangan, topilgan talantlar ijodlari radio tasmalarga yozilgan. Biz hozir radioning arxividamiz. Noyob yozuvlar hozirgacha saqlanyapti. Yil O'zbekiston teleradiosining radio musiqa eshitirishlar bosh muharriyatiga ishga kelganman. Ishga kelishim bilan menga badiiy havaskorlar bo'limini tashkil qilib berishdi. Vazifam havaskor xonandalarning qo'shiqlarini, matnlarini o'rganish, ularni to'g'rilash, ohanglarni eshitib ko'rish, ularni mashq qildirib shu magnit tasmalarga yozib olib, xalqqa targ'ib qilish edi. Aytishdiki, mana borasiz, madaniyat uyiga borasiz, mashq paytini yozib olasiz, radioga efirga ketadi, eshitirasiz, generalizni olasiz, o'chirib tashlaysiz, deyishdi. Men aytdimki, yo'q. Men shu yerda ishlaydigan bo'lsam, shunday ish qilishim kerakki, general uchun emas, qilgan ishim pensiyaga yoshiga yetganda, pensiyaga chiqqandan keyin ham eshitganimda yuragimda bir g'urur paydo bo'lsa, mana shuni men falon yil, falon yerda, falonchi xonandadan, falon sharoitda yozib olgan edim. Mana oltin fondda saqlanyapti degan g'urur menda bo'lishi kerak edi. Ana shu oltin fond mana shu biz ko'rib turgan mana shu magnit tasmalari, ohangrabo tasmalar. Bu yerda hozir 50 mingga yaqin o'sha ham musiqi, ham dramatik eshitishlar, shoirlarning chiqishlari, musiqali dramalar va turli hattoki bir xil oltin fondga arzisa olib qo'yadigan eshitishlarimizgacha mana shu fonoteka deyirdik, fonotekada joylashgan. Bugungi kunda biz buni arxiv deb atayapmiz. Badiiy musiqa eshitishlar muharriyatida dastlab faoliyatimni boshlaganman. O'zim juda yoshligimdan adabiyotga, san'atga qiziqqanim uchun men juda ham bir katta xohish bilan mana shu muharriyatda ishladim va ishlar jarayonida juda ko'p san'atkorlar, masalan, Ikrom Akbarovga o'xshagan, Sulaymon Yudakov, Yunus Rajabiy, Faxriddin Sodiqov,
G'anijon Toshmatov, Orxon Xatamov, Tavakkal Qodirov va shunga o'xshash juda ko'p elimizga mashhur bo'lgan, sevimli bo'lgan, tanilgan ijrochilar, bastakorlar bilan, xonandalar bilan uchrashganman, ular haqida ko'p eshitishlar tayyorlayapman va mana shu eshitishlar bugun mana radio xazinasidan o'rin olgan. San'at darg'alari turkumidan bir eshitish tayyorlaganman, bir turkumda mana shu turkumda men O'zbekiston xalq artisti Turg'un Alimatov, Tavakkal Qodirov, Mamurjon Uzoqov, keyin Saodat Qobulova, Nazira Ahmedova va juda ko'p boshqa yana taniqli elimiz sevgan, ardoqlagan ijrochilar, san'atkorlar ga bag'ishlab juda ko'p eshitishlarni tayyorlaganman, ularni taklif etganman, ularni ovozlari ham mana saqlanib qolgan radio xazinamizda. Bu eshitishlar haqida muxlislarimiz juda ko'p yaxshi fikrlarni aytishgan, minnatdorchilik bildirishgan, chunki bu san'atkorlarimizning ko'plari mana bugungi kunda oramizda yo'q, lekin ular haqida oltin xotira bo'lib ularning qo'shiqlari, ularning biz bilan qilgan suhbatlari qoldi. Muhtaram tinglovchilar, hozir e'tiboringizga San'atimiz darg'alari maktabi turkumidan O'zbekiston xalq artisti, betakror iste'dod va ovoz sohibasi Halimaxonim Nosirova ijodiga bag'ishlangan eshitirishni taqdim etamiz. Eshitirishni Mafura Muhammedova olib boradilar. Marhamat. Piyola jarangiday tiniq ovozlari, maftunkor xonishlari hamisha el diliga orom bergan hofizalar orasida Halimaxonim Nosirovani O'zbekiston xalq shoiri Turobto'la xalq nomidan bulbul deb sifatlaganda u haqiqatni aytgan edi. Viloyatma viloyat, tumanma tuman yurib, havaskor xonandalar, umuman xonandalar va bora-bora viloyatlardagi teatr xonandalari spektakllarni yozishga ham hissamiz qo'shilgan. Mana shu yerda mana kamida 15 mingga yaqin o'sha musiqiy asarlarda xizmatimiz bor bizning. Assalomu alaykum san'at ixlosmandlari. O'zbek musiqa durdonalari eshitirishini boshlaymiz. Studiyada musiqashunos Zulfizar Karimova. Assalomu alaykum. Mana shu tarzda eshitirishimizni boshlaymiz va mavzularni e'lon qilib, mavzu bo'yicha eshitish taqdimotiga o'tamiz. Zulfizar, sizning mavzularingiz aynan radioning oltin xazinasi fonetika bilan bog'liq ekan. O'zbek musiqa durdonalari deganda o'z-o'zidan ma'lumki, demak, biz eng durdona asarlar, ularning tarixi, o'ziga xos xususiyatlari va ijrochilik an'analari, uslublari yu hamma jabhalariga tegishli holda mavzularni taqdim etib boramiz va albatta radioda faqat eshitiladi va shu eshitimli bo'lishi uchun biz misollarga yarasha musiqiy namunalardan berib boramiz va aynan mana shu musiqiy namunalar radio arxivimizdan joy olgan durdona, noyob asarlar hisoblanadi. Eng yorqin misol meni eshitirishim uchun Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansambli ustozlari ijro etgan musiqiy namunalar, sarahborlar bo'ladimi? Talqinlar bo'ladimi biz bilgan, demak Shashmaqom turkumi va Farg'ona Toshkent yo'llari ashulalar aytishgan va buyuk bastakorlarimiz yaratgan ashulalardan mohirona ijro etilgan ashulalarni biz efirga berib boramiz. Meni bir nomma bir nandir barim yo'di Thank you.
Har payshanba kunlari badiiy kengash bo'lardi radioda va mana shu yerga katta-katta san'at darg'alari, masalan o'sha Ikrom Akbarovlar kelishardi. Masalan Xanijon aka Toshmatovlar, Dona Zokirovlar, Faxriddin Sodiqov, shunga o'xshagan juda ko'p bilimdon musiqashunoslar kelishardi. Mana shularni ishtirokida shu badiiy kengashlar o'tardi va bu badiiy kengashlarda yangi yozib olingan qo'shiqlar muhokama qilinardi. Har bir qo'shiq bilasizmi, shunaqa chertib, shunaqa katta bir talab bilan juda katta bir mas'uliyat bilan shu qo'shiqlar qabul qilinardi. Agar bironta bir qo'shiqda ozgina bir kamchilik bo'lsa yoki g'azalda bir noto'g'ri so'z o'tib ketgan bo'lsa, bu qo'shiqlar yana qaytadan yozishga qaytarilardi va boshqatdan keyin badiiy kengashda eshitilardi. Xullas, har bir qabul qilinadigan qo'shiqqa juda katta talablar qo'yilardi. Mana shuning uchun ham bu qo'shiqlar oltin xazinada turibdi. Hali ham oxirini to'kkani yo'q bu qo'shiqlar. Hali ham xalqimiz uchun juda sevimli, ardoqli. Mana masalan, Tavakkal ekan qo'shiqlarini kim hozir ham sevmasdan eshitadi? Masalan, yoki Orifxon Xatamov yoki Saodatova Qobulovani kim masalan befarq eshita oladi qo'shiqlarini? Shuning uchun ular bir o'lmas asarlar bo'lib bizani xazinamizdan o'rin olib qoldi. Assalomu alaykum muhtaram tinglovchilar. Efirda jurnalist Mafura Muhammedova siz bilan bugun yana Yurak unutmagan qo'shiqlar nomli eshitish orqali radioda uchrashib turibmiz. Hozir efir orqali rejissyorimizdan iltimos qilamiz, dastlabki qo'shiqni biz efir orqali uzatamiz va siz qo'shiq yangrab bo'lgach o'z javobingizni bizga aytasiz. Marhamat, tinglang. Kim ko'rar O'zbek bastakorlik ijodiyoti birinchi tarixdan boshlab o'sha ilk paydo bo'lgan namunalar ijodiyot. Albatta, bu yerda Barbat Marvaziy Sasoniylar davrida ijod qilgan Marvaziydan boshlab to 20-asr bastakorlik ijodiyotigacha biz ketma-ketlik tadrijiy ravishda tushuntirib boramiz. Har bir ijod, uslub, asarlar va albatta unga mos misollar, namunalar va namunalarni berganda ham biz eng sara namunalardan beramiz va eshitirishimning shu quvonarli holki, men uchun eng yoqadigan jihati men bemalol gramofondan yozilgan, masalan, Xo'ja Abdulaziz Rasulov 30-chi yillarda yozilgan ijrolardagi Bozirg'oniy bormi, Samarqand ushog'i bormi, bemalol bera olaman va eshitirishimning muxlislar bajondil eshitishadi va albatta talab qilishadi ham. Qo'ng'iroqlar qilib tahririyatimizga nega sizlar yangi yozuvlarni berdingiz? Axir noyob yozuvlarni ko'proq bersangiz yaxshi-ku. Yoshlar taniydi, biz zavq olamiz, kerak bo'lsa xotirada qoladi deb. Shuning uchun biz harakat qilamiz va shunisi bilan ham original, ya'ni asl chiqadi eshitish. Matkarim Xofiz Bobojonov degan odam, büyük büyük zot o'tgan Xorazmda. Shu odam 58-yil, 57-yil o'rtar degan ashulani aytgan. O'rtar. Faqat uni musiqasi la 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 nay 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 mana shu kuyga sabo etsang degan so'zni qo'yib aytganlar. Da Faxriddin aka badiiy kengashga xalq kuyi deb berganlar, xalq kuyi bo'lib o'tgan. O'sha yili Faxriddin aka yozgan yili Sattor Jumanazarov degan xorazmlik xonandamiz Faxriddin akaning yo'lida sabo etsang rosa chiroyli qilib aytib qo'yganda uni kompozitor degan joyiga
X. Kerimov deb yozib qo'yibdi. Men hiç eshitmaganman-ku, bu Xorazmda X. Kerimov degan kasbli bastakordi deb chiqib kartotekani qidirib, eski kartotekani titib o'tirsam, savoyi sen chiqib qoldi. Qarasam, Xofizmat Kerimov deb yozib qo'yibdi. Xofizmat Kerimov, Matkarim Xofiz-ku. Ruslar yozganda aytayapman-ku. Matkarim Xofizni Xofizmat qilib qo'yganda badiiy kengash Matkarim Xofiz nomida o'tkazgan ekan ohangda. Undan keyin bu o'sha kuyni o'ziga Otajon Xudoyga shukurib shahid oldinglar degan ashulani aytibordi. Demak mana bitta kuyda 3ta ashula yangrayapti. Lekin muallifi Matkarim Xofiz bobojonib. Mana shular mana shu karabkalarning ustida yotibdi. Shularni o'rganyapmiz, shularni yig'iyapmiz, to'g'irlayapmiz eng asosisi. Yiltin olsin gavharimga. Yerur mani shaydo deylar. Yiltin olsin gavharimga. Yerur mani shaydo deylar. Hozir yechin Elifar uyga qo'ng'iroqlar bo'lib turadi. O'sha dasturlarni eslashadi. Biz hali ham shu dasturlarni kutamiz degan gaplarni eshitaman. Va men o'zim xursandmanki, demak bu xalq qalbidan o'rin olgan, qola olgan dastur bo'lgan. Ularning o'sha xohishlariga binoan tayyorlangan dastur bo'lgan deb o'zim bir nima deydi, ijodimdan ko'nglim ham ba'zan to'ladi. O'sha xalqimizga manzur bo'lgan juda ko'p ijrochilar, san'atkorlar va shoirlar, ashulanaviz, qo'shiqnaviz shoirlar haqida ko'pgina eshitishlar tayyorlaganman. Ular mana radio xazinasidan o'rin olgan, ularni endi eshitib borishadi ba'zan. Eshitaman o'zim ham, xursand bo'laman. Yaxshi ham shularni tayyorlab qo'ygan ekanman. Mana bugun yoshlar, yosh muxlislar eshitib borishadi, yosh ijrochilar eshitib borishadi deb. Siz San'at Darg'alari maktabi turkumidan O'zbekiston xalq artisti Nazira Ahmedova ijodiga bag'ishlangan eshitishimizni tingladingiz. Eshitishda atoqli bastakor, O'zbekiston xalq artisti, buyuk xizmatlari uchun ordeni sohibi Mutal Burxonov hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Ubay Burxonning magnit tasmalarida saqlangan yozuvlaridan foydalanildi. Bu yerda buyuk maqomlarimizning 2-3 xil yozuvi jamlanib yotdi. Yunus Rajabiy rahbarligidagi maqomlar, yozilgan maqomlar shu yerda. Keyin mana Isroiljon Vahobovlar rahbarlik qildi, Abduhoshim rahbarlik qilyapti hozirgacha. Shu paytlarda yozilgan maqomlarimiz mana shu yerda. Maqom xalqqa yaqinlashdi. Ana shu maqomlarning negizi mana shu lentalarda, mana shu karobkalarning ichida saqlanyapti. Demak, bu juda ham katta xazinamiz. Arxiv bu oltin xazina. Bularni hammasi juda ko'z qorachig'ida saqlanadi, ob-havodan doim xabar olib turiladi, me'yorda ushlab turiladi. Ana endi buni ichida bo'layotgan asarni qarang mana. Ana bu yerda bugungi kunda haligi texnika rivojlanib ketdi. Mana bu nimalarimiz ham yo'q hozir tepada studiyalarimiz ichida. Ana qarang, buni ichida qanday asar bor ekanmiz buni. O'yin munojoti. Yoshlar bilmaydi buni. Bu
Telekanalımız xazinasida javohirlar ko'p. Qalbingizni sog'inchga to'ldirgan manzillar aro yana sayohatlarda davom etamiz. Ko'rishguncha salomat bo'ling.